qotil e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning qotil nomli tarixiy romanini namoyish etmoqdamiz 9 bob olimjon nilufar bilan bo'lgan voqealarni videoga yozib olgan bo'lsa-da, boshlig'iga hali tayyor emas deb aytganidan o'zi qo'rqib ketdi chunki video ishlab turganidan Xatijon xolaning xabari bor va undan bilib qolsalar shuncha qilgan duo salomlari puchga ketishi mumkin shu bois darhol yo'lga chiqishga qaror qildi agar bilishgan taqdirda ham telefonga ishonmadim deydi men tezlikda markazga borib kelishim kerak dedi u nilufarga yo'q deya nilufar uni bo'yniga osildi olimjon nilufarni qaytadan to'shakka yiqitdi va so'ng bir zum tashqariga chiqqan bo'lib video yozuv tugmasini bosib qo'ydi bu safargisi har ehtimolga qarshi deb o'yladi u alisher ishni kattalashtirib yuboribdi meni qidirish kuchaytirilibdi markazda bir tanishim bor va unga ikkalamizga pasport tayyorlab berishni iltimos qildim dedi olimjon tezda de bu yerlardan ketmasak bo'lmaydi ko'nglim xira ketmang mana shu yerda yashayveramiz bizni topa olmaydilar siz markazga borib kelaman deyapsiz ushlab olsalar nima qilaman dedi nilufar g'amgina ohangda e, ey jonim hammasining yo'li bor shpion kinolarini ko'rganmisiz xuddi ana o'shanaqa qilib soqol mo'ylov qo'yib olamiz qani bo'ling sochlaringizni tuzating o'ng qulog'ingizni ko'rinadigan qilib qo'ying rasmga olaman xorijga boradigan pasport uchun bo'ling vaqt maraz alisher hisobiga ishlamoqda alisher nomini eshitganda ilonni ko'rgandek seskanadigan bo'lib qolgan nilufar choyshabga o'ralib Xatija xola tayyorlab qo'ygan hammomga kirib ketdi olimjon video yozuvlarini tekshirib ko'rdi-da, sifatiga ko'ngli to'lgach diplomatga solib joyladi keyin hammomdan chiqib nozlanib turgan nilufarga agar men tez qaytmasam mana bu telefonga qo'ng'iroq qilib orifni so'raysiz u mening ukam bo'ladi dedi ammo u hozir chet elda va bir hafta 10 kunda qaytadi voy boy shunchaga ketyapsizmi yo'q jonim bu har ehtimolga qarshi nilufar yana o'z öz dardiga o'zi qovurilib yolg'izlik qo'ynida qoldi olimjon uzun shahriga kelib uchqich bilan toshkentga jo'nadi uchqichdan hali odamlar tusha boshlamasidan ikki kishi kelib olimjonni olib ketishdi ulardan biri men davlat maslahatchisi alimovning qo'lida ishlayman deya bir hujjat ko'rsatdi nima sizlar meni kuzatuvga olganmisizlar bu uchqichda kelishimni qanday bildingizlar biz bilamiz mana bu diplomatda nilufar bilan qilgan ishlaringiz ham borligini bilamiz deya yana hujjatini olimjonning burnini yoniga olib keldi u nega bu hujjatga karimov emas haydarov imzo chekkan dedi olimjon o'zini qo'qqisdan bu xonaga olib kelganlaridan norozi bo'lib men karimovning topshirig'i bilan maxsus amaliyotda qatnashmoqdaman va sizlarning meni ushlashga haqqilaring yo'q ukaxon har bir narsaga karimov karimov deya berish kerak emas kamtar bo'ling hamma amaliyotlar karimovning topshirig'i bilan bo'ladi o'zicha mustaqil amaliyot o'tkazadigan odam hali tug'ilgan emas dedi ulardan biri va sizga karimovning imzosi kerakmi mana deya o'zining hujjatini ko'rsatdi unda karimovning qo'rima batalyoni boshlig'ining o'rinbosari g'ulomov deb yozilgan edi va hujjatni karimovning o'zi imzolagandi g'ulomov bunga ham kifoya qilmay qo'l telefonidan inoyatovga qo'ng'iroq qildi va telefonni olimjonga uzatdi aytganlarini bajaring dedi inoyatov olimjon o'zini qo'pol tutganidan noqulaylik sezib kechirim so'ragan bo'ldi va bitta kasseta shu qadar katta ahamiyatga ega bo'lib qoldimi yoki bu ishlarning orqasida men bilmagan boshqa narsalar bormi deb o'ylanib qoldi axir mendan kassetani olib javob berib yuborsalar bo'lardi-ku. nega endi alimovning yoniga men o'zim ham borishim kerak birshablar bizning nomimizni eshitsa oyoqlari qaltirab qolar edi hamma narsaga biz hukmron edik nega endi birdaniga bu ishlarga almatov aralashib qoldi balki oldindan bu ish unga topshirilganmikin axir mana bu odam ilgari bizda rais o'rinbosari bo'lgan keyin karimov uni yoniga ishga oldi u nega birdaniga almatovning xizmatchisiga aylanib qoldi Hayolga botgan olimjonni bir zumda alimatovning huzuriga olib kelishdi va haliga odamlar bir piyoladan choy ichib chiqib ketishdi olimjon va almatov vazirning xizmat mashinasida bo'stonliq tomondagi dala hovlisiga borishdi alimatov olimjon olib kelgan video yozuvlarini oxiriga qadar tomosha qila olmadi ammo ja zo'rini topibsanlar bunday paytda avval menga qarab qo'ymaysanmi Sen bolalarga aytaverib charchadim ha ya sen menga oid emas narigi idoraning bolasisan a u olimjonga shunday deb yordamchisi nodirxonni chaqirdi nodirxon chiroyli qaddi qomati kelishgan unvoni kapitan bo'lsa ham vazirlikda hech kim uning gapini ikki qila olmaydigan mavqeda edi hamma uni hasan akaning o'g'li deb bilardi hasan aka ham uni o'g'lim deb bilar va Almatovga yordam qilib qo'ygan edi Nodirxon garchi hasan akani yaxshi ko'rsa-da, uning gapini ikki qilmasa-da, baribir u o'zining otasi ekanligiga ishonmasdi chunki hasan aka pakanadan kelgan Nodirxon esa qomatdor. hasan aka kulcha yuzlik Nodirxon bo'lsa uzun yuz buning ustiga hasan aka biror marta ham unga sen mening o'g'lim bo'lasan deb ochiq aytmagan toshkentda ilk mersedes mashinasini nodirxon mingan hasan aka sovg'a qilgan hech kimda qurol bo'lmaganda ham nodirxon to'pponchalarni ochiq olib yurgan chunki hasan aka har yili tug'ilgan kunida unga bitta yangi to'pponcha sovg'a qilardi hasan aka asli namanganlik u toshkentda huquq fakultetini bitirgach u yoq bu yoqlarda ishlab yurdi keyin hukumatga ishga o'tdi va namanganga borib sud raisi bo'ldi o'sha paytlarda SSSR bo'yicha dovrug'i yoyilgan odilov uni o'z xizmatiga yurist qilib oldi bir kun kelib odilov qamalib ketganda hasan aka moskvada edi va sobiq sho'rolardagi mafiyaning qozikaloniga aylandi sssr qulab ketgach u toshkentga qaytdi mafiyaning hamma kazo keza kazolari unga tobe edilar u karimov bilan ham aloqada edi karimovning taxtda qolishida hasan akaning xizmati katta edi u nafaqat muxolifatchilarni urdirib boshini yorib badarg'a ettirdi balki dindorlarning uyiga granata tashlatib bir biriga soldi sal bosh ko'targan odamni tinchitib yuboraverdi evaziga u karimovni ham ishlatdi birinchi katta ish almatovni karimovga yuzma yuz qildi va uni vazir etib tayinlatdi ikkinchi katta ish toshkent viloyatiga o'zining og'aynisini sayfulloni hokim qilib qo'ydi keyin juda ko'p odamlarni iib va mxx joylashtirdi xullas <laughs> u karimov bilan bor tovog'im kel tovog'im qoidasida ishlardi avvaliga u karimovning eng yaqin do'sti mirsaidov bilan ham yaxshi aloqada edi ammo keyin karimovning gapi bilan uni yomon kuylarga soldi xalq nazdida boshqalar mafiyaning otalari bo'lib ko'rinsalar da asl boshqaruvchi hasan aka edi uning ismi ham familiyasi ham laqabi ham hasan aka hatto karimov ham uni hasan aka der edi u mustaqillikdan keyin adliya vazirligining jamoat tashkilotlarini ro'yxatga olish boshqarmasida ikkinchi odam bo'lib ishlardi ammo vazirlarni sensirab gapirar va istagan paytida almatovga yoki boshqa vazirga istagan ishini buyura olardi ana shu odam o'g'lim deb yaxshi ko'radigan yigit almatovning yordamchisi aslida hasan aka almatovni nodirxon orqali nazorat qilib turar va uning har bir harakatini kuzatar edi almatov hasan akaning qahriga uchramaslik uchun nodirxonni doim yonida olib yurar va hech narsani yashirmayotgandek tutardi o'zini shu bois ishqiy aloqalarini ham Nodirxonga ishonardi mana endi olimjon olib kelgan kassetani oxirigacha ko'ra olmagan almatov nodirxonga yangisidan bormi dedi karimovga qurilgan maxsus haram uchun viloyatlardan yosh qizlar olib kelinadi bu ish bilan viloyat hokimlarining xotin qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlari shug'ullanadilar ular turli ko'rik konkurslarda chiroyli qizlarni topib oliygohga kiritish bahonasida haramga yuboradilar haramda karimovning jahlini chiqargan qizlar alimatov ixtiyoriga o'tardi alimatov bu ishni nodirxonga yuklagan va ana shu qizlardan ba'zilarini o'zi ham ko'rib turardi hukumatning aksar dala hovlilariga ishga olinadigan qizlar haramdan kelgan bo'lardi alimatov ularni qayta tarbiyadan o'tkazib ishga joylardi karimovning dilini topganlari uchun esa ichki ishlar vazirligi tarkibida maxsus xotin qizlar batalyoni tuzilib ana shu sodiq qizlar doimiy ish bilan ta'minlanardi ularning ba'zilari militsiya maktabiga ba'zilari huquq fakultetiga ham joylab qo'yilardi nodiraxon shundaylardan ayrimlarini o'ziga va alimatovga ajratib olardi nodiraxondan tayyor ishorasini olgach alimatov olimjonga kutib tur qolganini keyin gaplashamiz deb ichkari xonaga kirib ketdi nodirxon olimjonning yoniga kelib nilufarni sotasanmi dedi uni chetga yubormoqchimiz dedi olimjon ichki bir rashq bilan ammo nodirxonning kimligini bilgani uchun darhol xatosini tuzatdi aka sotish nima degani u sizniki dedi bo'lmasa ertaga shu yerga olib kelasan dedi nodirxon u juda uzoqda surxondaryoda afg'on chegarasida uni o'sha tomonga yubormoqchi edik nima san mani uning qayerdaligini bilmaydi deb o'ylayapsanmi san telefonda kimga nima deb keyin uzunga qachon kelganingni aytib beraymi yoki samarqanddagi no'xatxo'rlikdan bir shingil eshitasanmi qara bola bu amaliyotni men boshqarayapman va esenb ham sen ham menga tovbeysan hozir nodirxon aka faqat yo'l uzoq ertaga yetkazib kela olarmikinman yana bir kun vaqt berasizmi demoqchiman buning ustiga u hali yaxshi qantarilmagan san o'zing ham qantarilmagan ko'rinasan davlat topshirig'i nima ekanligini bilasanmi ertaga shu yerda bo'lsin tamom vassalom o'zing olib kelasan va mana shu joyda o'tirib tomosha qilasan men uni qanday qilib qantarishimni bildingmi chet elga borarmishu men bexabar qolarmishman bildim ertaga shu yerda bo'ladi aka aka emas o'rtoq nachalnik nima sanlarda bu narsalarni o'rgatishmaydimi o'rgatishadi o'rtoq nachalnik hana shunday bo'lsin bor yo'lga chiq vazir kutib tur degandilar sen odam bo'lmaysan shekilli shu payt nodirxonning telefoni jiringladi telefon qilgan karimovning yordamchisi ekan u karimov vazirini qidirayotganini aytdi vazir kattadan qolganini ko'rayapti, dedi nodirxon unga yordamchi unday bunday degan edi nodirxon tushuntira olmasang meni bog'la o'zim tushuntirib qo'yaman vazir kattaning orqasini tozalayapti kecha kattaning to'shagida yotgan qiz o'zini osmoqchi bo'lgan ekan vazir shuni obrabotka qilyapti nima qolgan gaplarni ham senga aytishim kerakmi nodirxon shunday deya telefonni bekitdi olimjon o'rnidan tura sola egilgancha orqasi bilan yurib chiqib ketdi alimatov kelib olimjonni so'ragan edi nodirxon ertaga keladi dedi yuraging ja kattada seni dedi alimatov men azim qilmagan ishlarga ham sen azim qilasan nilufar senga ham yoqib qoldi shekilli meni ham ro'yxatga tirkab qo'y bo'pti bu hazil endi bitta ish bor inoyatov bilan gaplash mana bu kassetani ishga solib odamlarini pishirsin vaqt oz qolmoqda inoyatov eshitdi dedi nodirxon barmog'i bilan atrofga ishora qilib ey inoyatov eshitganingni bilaman odamingni yubor kassetani olib ketsin meni ovora qilma hasan akamdan ko'p narsa o'rgangansan hatto inoyatov akani ham sensirab gapirasan a dedi alimatov nodirxonni koyigan bo'lib kattaning topshirig'i u mendan boshqa hammasini sensirab gapirasan degandi ammo sizni sizlab turibman ku dedi nodirxon erkalanib O, erke, demez, u haqiqatdan ham juda erka va karimov ham uning yerkaligiga bir narsa demas va otasiga qiladigan iltimoslarini u orqali yetkazardi hasan akaning boshqa mamlakatlarda ham aloqasi yaxshi bo'lgani uchun karimov undan ko'p narsa so'rar edi kecha inoyatovning ikki bolasini ushlab oldim dedi nodirxon almatovga kattaning haramdagi ishlarini videoga olishibdi inoyatovga xabar yubordim shu kassetaga avtograf qo'yib bersa ishni yopaman bo'lmasa kattaning stoliga qo'yaman inoyatovdan ana shu imzolangan kasseta kelib qolishi kerak o'sha kuryerlardan bu kassetani berib yuboramiz sen bizni inoyatov eshityapti deding hali o'tgan kun bu yerni tekshirib quloqlarini olib tashlaganding ku kecha Inayatov kattadan izin olib yana quloqlarini joylab qo'yibdi lekin u kattaga nima deganini bilmayman kattaning maxsus xizmati ham hamma yoqni eshitayapti. Işte ammo g'ulomovga aytib qo'ydim mendan xabarsiz bir ish qilishsa o'zim kallalarini sapchadek uchiraman dedi nodirxon agar Inayatov ham qimirlayotgan bo'lsa qo'limda bir ikki narsa bor uning o'g'li va ukasi bilan bog'liq keyin hammasini o'zimizning koloniyaga ko'chirib olaman menimcha u tushunadigan odam va hamkorlik qilamiz Dar haqiqat shu payt Inayatovning odamlari pasilka olib kelishganini aytishdi bir tomosha qilamizmi dedi alimatov nodirxonga bu sizga hadiya. dedi nodirxon ustiga inoyatov imzo chekkan kasetani alimatovga uzatar ekan menda nusxasi bor va kecha tomosha qilgandim ammo ehtiyot qiling kerak bo'ladi yo'qolib qolsa hasan akadan topamiz dedi almatov jilmayib boshqa joyda ham bor ammo bu imzolangani bir kun boshingizni qutqarishi mumkin bir kun boshimni yeyish ham mumkin da unga yo'l qo'ymaymiz dedi nodirxon erkalik bilan olimjon tashqariga chiqishi bilan ichki ishlar vazirligining xizmat mashinalaridan biri uni aeroportga olib kelib qo'ydi u nima qilishini bilmay qoldi xayol surib turgandi unga suykalib o'tgan bir kishi 31. bir dumlaringni yo'qotib bir soatda oltiga bor dedi olimjonning maxfiy nomi 31 edi va 6 inoyatov bilan favqulodda holatlarda yakkama yakka uchrashiladigan joy demak masala juda jiddiylashmoqda yoki qandaydir o'yinlarga tushib qolmoqdaman deb o'yladi olimjon u kassa yonida turib chipta olgandek bo'ldi-da, keyin tashqariga chiqib xuddi hech narsani bilmagandek trolleybusga miniladigan bekatga o'tdi u yerdan bekatdagi nomerlarga bir bir qaragan bo'lib aslida atrofni kuzatdi va və ichki ishlar vazirligining yettinchi boshqarmasiga oid mashinalardan uni kuzatishayotganini sezdi bu mashinalarni u darrov tanib oldi chunki bir muddat o'zi shu mashinalarni kuzatgan edi odatda bu boshqarmaga ishga olinganlar unchalik pishiq bo'lmaydi va maxsus tayyorgarlikdan o'tishmagani uchun darhol o'zlarini sezdirib qo'yadilar ba'zilari esa muhim odamni kuzatayotganda ataylab qo'lga ham tushiradilar chunki bu ularning ochiq tizimga o'tib ishlashlari uchun imkon beradi qo'lga tushgandan keyin ularni bu boshqarmada ishlatishmaydi ayni paytda ishdan ham quvishmaydi sirlar ochilib ketishidan qo'rqishadi shu bois ochiqda birorta ish berishadi olimjonni kuzatayotganlar ham o'zlarini juda sezdirib qo'yayotgan edilar lekin olimjonning ular bilan ishi yo'q yo'lini kutdi ammo deputat kelmasidan oliy majlisdan bir mashina keldi u shofyorning yoniga borib o'zini tanishtirdi va ratsiyaningizdan idorangizga mashina buzilganini ayting hozir favqulodda muhim davlat ishi chiqib qoldi qolaversa men o'zim sizni xursand qilaman va bundan keyin biror yumushingiz chiqsa hal qilib beraman dedi shofyor darhol uning aytganini bajardi va u oliy majlisning mashinasida orqa yo'ldan chiqib ketdi manzil achavot mahallasining yonida chinni zavodning orqasidagi bir hovli edi u sag'bon ko'chasida tushib qoldi da yo'laklar orqali istimomga o'tdi orqada hech kim yo'qligiga ishonch hosil qilgach manzilga bordi inoyatov hali kelmagan ekan ko'p o'tmay u o'zi boshqargan yengil mashinada keldi kiyinib olishdan uni bir qarashda tanish mumkin emas edi u olimjonni hovliga boshladi va uka bu hayot mamot masalasidan ham kuchli masala dedi bu idoramizning nomi sharafi masalasi bu mamlakatimizning kelajagi masalasi oilalarimiz va bolalarimizning kelajagi bu bu ish bizga yuklangan ammo anau almatovni o'zing bilasan mafiyadan chiqqan va mafiyaga ishlaydi yonidagi tirrancha esa otasining soyasini oltinga pullaydi u qayerdandir bilib qolibdi mana endi ular ham oshga qatiq bo'lishdi buning ustiga biz bizning obro' e'timorimizga ziyon yetkazishmoqchi bu idorani bilasan xalqimiz faqat bizga ishonadi oldindan ham shunday bo'lgan va hozir ham shunday kerak bo'lsa ochig'ini aytish kerak xalq faqat bizdan qo'rqadi ana ularni esa poraxo'rlar deydi ilgari bizda bo'lib tepaga chiqib olgan bir ikkitasi ham ularga ishlamoqda yoqni sotqinlar bosib ketdi olimjon ilgari ishlab ketganlar deganda g'ulomov nazarda tutilyapti deb o'yladi ammo oldin bu odam haqida ko'p yaxshi gaplar eshitgandi keyin yomon gaplar ham tarqaldi endi bunday deya so'zini davom etdi inoyatov mana bu pasportlar faqat rasmlarni qo'yib olasan va bugunning o'zi nilufarni olib afg'onga o'tasizlar o'zimiznikilar bilan uchrashib ishni tezlat katta ish sust ketmoqda deb aytdi va balki shuning uchun ham oraga nodirxon degan tirranchalar kirishini rozilik bergan endi birinchi etapni sensiz ham amalga oshiramiz ish pishib qoldi senga ham vatan oldidagi xizmatlaring uchun rahmat ammo sen ikkinchisini tayyorla ikkinchi amaliyot to'laligicha sening bo'yningda planni afg'onda olasan agar kam ko'zsiz uddalay olsang o'rinbosarlik seniki kutaman seni uka sen kelgunga qadar alimatovni ham uning nodiraxonlarini ham quritib qo'yaman inoyatov shunday deb olimjonni bag'riga bosdi semiz odam emasmi bu yerga kelguncha qadar terlab ketgan ekan ter hidiga toqat qila olmaydigan olimjonga negadir bu ta'sir qilmadi u meni birinchi amaliyotdan chetlatishdi deb o'ylayotgandi ikkinchi amaliyot nima bormi o'zi bo'ladimi balki shu bilan meni surgun qilishmoqchidir balki endi vatanga qaytish ham nasib etmas balki u o'z fikridan seskanib ketdi chunki balki o'ldirib yuborishar degan fikr o'tgandi de xayolidan lekin bunga borishmas xudo urdimi deb o'yladi uning xayolga botganini ko'rgan Inayatov aeroportda ana ularni hujjat ko'rsatishga majburlab zo'r ish qilding ma bittasini arxivingga tashlab qo'y hali ularga ko'rsatamiz buni dedi olimjon suratni olar ekan ko'ngli ravshan tortdi lekin ularga berilgan kassetaga qo'l qo'ymasangiz yaxshiroq edimi dedi va inoyatovning samimiy yoki samimiy emasligini bilish uchun parvo qilma u idoradagi muhr imzo ajabmas bizning idoraga ular odam so'qishgan bo'lsa kerak bo'lganda tekshirib topib olamiz endi mening samimiyatimga ishondingmi inoyatov fikrini o'qib olgandek olimjon qizarib ketdi va bugunoq boysunga yetib borishi ertagayoq afg'onistonda bo'lishini aytdi ko'p ham shoshma faryobda 1-2 hafta dam olib soqolingni yaxshilab o'stirib ol va ana u qizni ham ammo o'zi ham ja topibsanlar da yaxshilab namozga o'rgat qara u yerlarda har qanaqa mazhablar odatlar bor hammasini unga o'rgatib qo'y shunday qilki aytilgan kun aytilgan soatda xizmatga shay tursin qolganlarni ham tekshirib chiq inoyatov tez tez soatiga qarab qo'yayotgan edi olimjon u shoshayotgan bo'lsa kerak deb o'yladi va xayrlashib tashqariga chiqdi u darvozadan chiqib ketar ekan bir mashina kelib to'xtadi va boshiga shapka qo'ndirgan bir kishi lip etib ichkariga kirib ketdi olimjon hayratda qoldi u g'ulomovni ko'rgandek bo'ldi nahotki u charchaganman balki adashdim deb o'yladi ammo ichki bir his adashmading deyayotgan edi kassetani olib ko'paytirgan mxxchilar qoraboy aka bilan rustam va otabekni idoraning markaziy binosiga olib kelishdi dastlab kassetani rustamga ko'rsatishdi rustamning yuragi qonga to'ldi bilasizmi bu yigit kim dedi uni tergov qilgan yo'lbarsbek bu juda ham muhim odam va biz unga qarshi hech narsa qila olmaymiz to'g'risi qo'limizdan hech narsa kelmaydi rustamni turkmanistonda qo'lga tushgan baxtiyor ismli yigit bilan bir kameraga qo'yishgan edi baxtiyor ancha vaqtdan beri karimovni yo'qotish uchun harakat borayotgani va hukumat ichida ham buni istaydiganlar ko'payayotganini aytdi unga baxtiyor har kuni uch to'rt soat qayergadir borib kelar va turli ma'lumotlar bilan qaytar edi baxtiyor olimjon degan yigit kattaning o'gay o'g'li deb aytdi va rustamni ishontirdi bir kuni agar istasangiz bizga qo'shiling karimov hukumatini ag'darayapmiz dedi u rustamga rustam uchun hayotining qizig'i qolmagan edi lekin karimov hukumatini ag'daramiz degan gap unga jon ato qilgandek bo'ldi u birdaniga butun azoblarining malhamini topgandek his qildi o'zini go'yo qidirib yurgan u aybdorni topdi va qasos hissida yona boshladi u shu damda arslonga aylangan va har narsaga qodir edi u azob chekayotgan faqat o'zi emasligi butun xalq azobda ekanligini his qilib qasos olishga bel bog'ladi va baxtiyordan o'zini ham o'sha guruhga qo'shib olishlarini so'radi baxtiyor kimlar bilandir gaplashib ko'rishini aytdi va keyin rustamga bu haqida bildirganda u kamerada allohu akbar deya baqirib yubordi bu sadoni eshitib turgan inoyatov xorijda yashaydigan olmoslikga bu yog'i endi sizga bog'liq osh suzilganda uni yeydiganlar aniq bo'lishi kerak dedi olmosli jilmaygancha qo'lini ko'ksiga qo'yib chiqib ketdi 9 bob tugadi e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning qotil nomli tarixiy romanini namoyish etmoqdamiz matnni abdulla o'qidi e'tiboringiz uchun rahmat